uyqus kelmayap, uxlay olmayapsizmi? Bo'lmasam sizga qorningiz aniq och. Hozir sizga bo'lmasam sariq bola pitsasidan eng hit pitsamiz, ya'ni sariq bola pitsasini qanday tayyorlanishini hozir ko'rsataman. Diqqat, keyingi zakazimiz sariq bola pitsa. Tayyorlanglar. Sariq bola pitsasi uchun xamir tayyor. Biz hozir sekundda yerga qo'yamiz va bizni ajoyib pitseristimiz Nuriddin hozir necha sekundda xamirni ochar ekan. Bo'lmasam biz pitsa qilishni boshladik, ketdi. Ko'ryapsizlar, xamir mana shu tarzda ochiladi. Bizda gigiyenaga e'tibor beramiz. Ya'ni pirchatka, maska, baxila har bir narsaga alohida e'tibor beriladi. Ko'rayotganingizdek, bu aylantirish nimaga kerak? Aylantirishimiz xamir bir xil ravnomerni deydi-yu, xamir tekis ochiladi va 30 sekundda tayyorladik. Mayli, hech qisi yo'q. Endi hozir soat 2 bo'ldi, lekin o'zi odatda necha sekund ochasiz? 15-13 sekund. Yaxshi. Pitsani ustiga soladigan masalliqlarimiz ko'rib turganingizdek, svejiy hammasi. Do'stlar, sous solyaptilar. Bu sousimiz o'sha o'zimizning retseptda qilingan, juda ham ajoyib. Sochni bitta ishlaganingizda suvlar oqib ketadi mana. Sous solindi va sirimiz juda ham ajoyib. Sir mozzarella, qo'ziqori solamiz do'stlar. Qo'ziqori pitsaga yana ham bir suv ta'mini beradi. Piyoz nima uchun? Hozir mana kechpayt kimdir yesa, bu tezroq hazm qiladi. Kalbasalarni solamiz. Bu kalbasalarimiz halol. Kalbasa pitsamizga yana ham bir shirin shirinlik bag'ishlaydi. Ko'p bilasizlar, kichkintoylarimiz kalbasani juda ham yaxshi ko'radi. Mazza qilib yeyishadi. Va indzeyka solamiz do'stlar. Indzeykamiz ham mana juda ham mazasi zo'r, to'g'risi. Bolgarskiy. Endi bu bolgarskiy do'stlar tishlaganingizda bir haligi nima desa bo'ladi, bahorni ta'mini berib turadi. Pomidor. Pomidorsiz pitsa emas. Ustiga zaytun solamiz, alifga emasmi mana ko'ryapsiz. Buni pechga solamiz va 4 daqiqada pechdan chiqadi, 4 daqiqada tayyor bo'ladi. Pitsa tayyor bo'lgunga qadar men sizlarga hozir korobkamizni ko'rsatamiz. Ichki qismi ko'ryapsizlar, bu qog'ozga pitsa yopishib qolmaydi, erib ketmaydi va bu teshiklardan havo o'tadi. Pitsa sizlarga bir haligi ezilib qolgan xamirni bir ezilib qolgan bo'lib bormaydi va maxsus sous solib beramiz. Har bir pitsaning ichida mana yonida sous surat va buni naklejka bilan yopishtirib qo'yamiz, ochilib ketmasligi uchun. Mijozga qulay bo'lish uchun biz kesib beramiz pitsalarni, mana ko'ryapsiz. Sariq bola pitsamiz bu eng hit pitsamiz va ko'p buyurtma beriladigan pitsamiz. Pitsamiz tayyor bo'ldi. Mana shu tarzda issiqqina uylarga boradi. Dastlabkamiz ertalab soat 10 dan kechqurun soat 10 gacha Chilonzor tumani uchun ishlaydi. Chilonzor tumaniga yaqin joylarga 10 dan kechpayt 22:00 dan ertalab soat 3 gacha Toshkentni xohlagan joylarga dastavka qilib berishadi. Bugun sizlarga sariq bola pitsani obzor qildim. Keyingi pitsamiz Alfredo bo'ladi. Ko'rishguncha sog' bo'linglar.